Xorazm viloyati Xiva tumani Qoramon mahallasida joylashgan chorvachilik fermasiga oilaviy ishchilar ishga taklif qilinadi. Murojaat uchun telefonlar 88 kodi bilan 178 13 73 99 kodi bilan 504 13 73. Xazarasp tumani Obod qishlog'i Bo'ston mahallasida katta yo'l bo'yida katta miqdorda pul tushirib qoldirilgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefonlar 94 kod bilan 232 74 11, 91 kod bilan 278 97 46. 90Y791GA davlat raqam belgisi yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefonlar 90 kodi bilan 184 93 92 97 kodi bilan 527 24 84. Xorazm viloyati Xiva shahridagi bog'ga 40 yoshdan oshgan ishchilar ishga qabul qilinadi. Murojaat uchun telefonlar 91 kodi bilan 425 25 77 97 kodi bilan 513 44 87. Xorazm viloyatida istiqomat qiluvchi 18 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan ishchilarni ishga taklif qilamiz. Ishchilar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 858 76 98. Xorazm viloyati Urganch shahri markazida 2 qavatda joylashgan 3 xonali kvartira sotiladi. Mo'ljal markaziy dehqon bozori. Murojaat uchun telefon 90 kodi bilan 558 78 78. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani Bunyodkor mahalla fuqarolar yig'ini G'alaba ko'chasida joylashgan 5 xonali 600 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Mo'ljal Suhrob kafesi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 424 01 74. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanida joylashgan 5000 metr kvadrat barcha qulayliklarga ega parrandachilik fermasi sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 710 76 00. Xorazm viloyati Urganch shahrida 1 qavatda joylashgan barcha qulayliklarga ega 2 xonali kvartira zudlik bilan sotiladi. Mo'ljal 18 son maktabgacha ta'lim tashkiloti ro'parasi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 456 38 70 97 kodi bilan 453 38 70. Sifatli Yevro temir beton plitalarni 1 metrdan 9 metrgacha ishlab chiqaramiz va sotamiz. Xohlagan to'lov usulida xaridingizni amalga oshirishingiz mumkin. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 134 40 55, 88 kodi bilan 199 22 11.